Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Conor McGregor va Ned Diazning Twitterdagi shikali. UFCning bo'lajak yulduzi Sean O'Malley Piotr yangi muxlis ekanligi haqida gapirdi. UFCda top vui yarim o'rta vazn Colby Covington Masvidal bilan jangi va Kamaru Usman bilan Masvidal jangi juda ham zerikarli bo'lgani va u uxlab qolgani haqida gapirdi. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida bugun gaplashamiz. Albatta, yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar, bu biz uchun juda ham muhim. Bitta dahshat like bosib olgan bo'lsangiz, men bugungi videoni boshladim. UFC'ning bo'lajak katta yulduzi Sean O'Malley Piotr Jan va Jose Aldo jangi o'zining fikrini bildirdi. Bundan tashqari u Piotr Janning muxlis ekanligi haqida gapirdi. UFC 251 turnirida menga eng yoqqan jang bu Piotr Jan va Jose Aldo o'rtasidagi jang bo'ldi. Men Piotr haqida har xil narsalar gapiraman, to'g'ri, ammo bu biznes. Ammo fanat sifatida men o'sha Henry Cejudo yoki boshqalarning fanati emasman. Men Piotr Jan fanatiman. Bu bola haqiqiy gangster ekanligini yaxshi bilaman. Bu juda ham zo'r jang bo'ladi. Bunaqa bola men divizionimdan jang qilishdan juda ham xursandman. Va bir kun kelib men u bilan uchrashaman. Bu juda ham zo'r bo'ladi. Jose Aldo hali ham yaxshi formada. U ham gangster. Boshda u jangga chiqqanda o'likka o'xshab ko'rindi. U juda ham qurigandi va juda ko'p vazn yo'qotgandi. U Piotr o'ng qo'lidan bombani qabul qilib oldi va yaxshi urishdi. Jangni voqliro to'xtatishlarini xohlagan bo'lardim. Jose'ni bunaqa kaltaklanishini ko'rish juda ham yoqimsiz. Piotr bilan jangimni sabrsizlik bilan kutaman. Chunki bunday jangchilar uchun men noqulay raqibman. Uni qo'li kalta va pakana deb aytib o'tdi Sean O'Malley. Albatta do'stlar, Piotr Janni eng yengil vazn chempioni bo'lgani bilan tabriklaymiz. Nima deb qo'yasizlar do'stlar, Sean O'Malley boshda juda ham katta trash talk qotdi Piotr Jan tomoniga. Endilikda bo'lsa hurmat bildirib, men uni muxlisman deyapti. Bu jangni xolab, ya'ni jang uchun shunaqa aytilayotgan gap yoki rostdan ham UFC bu katta biznes. Sean O'Malley bo'lsa biznesda yaxshi o'yinchi bo'lish uchun aynan shu narsalarni aytib, hozir bo'lsa asl yuzini ko'rsatib, Piotr Janga hurmat bildiryapti. Hammalarning fikrlarini pastda o'qiyman. UFC'nin topu yarım orta vazni Colby Covington Kamaru Usman bilan yaxshi jang ko'rsatgan yagona jangchi. Ya'ni u hozirda Usman va Masvidal jangi o'zining fikrini bildirdi. Bu zerikarli jang bo'ladi deb aytgandim-ku. Mati Usman oyoqqa tepish bo'yicha chempion. Bu juda ham g'alati holat. Usman butun jang ko'chi isosini yiqib va uni quchoqlab qulog'iga nimadirlar gapirdi. Odamlar nimaga pul to'lashdi o'zi? Bu jangni ko'rayotib deb men va do'stlarim uxlab qoldik. Men Usmanning adabini berish uchun qaytaman. Masvidal bilan tekin yurishga ham tayyorman. Bu men uchun eng oson jang bo'ladi. Unda karyerasida 15 ta mag'lubiyat. Bu charmandalik-ku. Biz har safar sparring qilganimizda men uni nokaut qilganman. Internetda buni ko'rishingiz mumkin. Jorge mani bolam. Usman keladigan bo'lsak, uni vaqti keladi. Men bu bolani kaltaklamoqchiman. Bu paytda Masvidal o'zi shaxsiy samolyotda uyga qaytmoqda. Uni yechiga qaraganda natija yetarlicha bo'lmasa-da, u yaxshigina pul ishlab olgan. Albatta do'stlar, Colby Covington juda ham ko'p gapirsa ham, uni gapiga qo'shilaman. Masvidal va Colby Covington jangi juda ham zo'r va qonli bo'lardi, chunki ikkalasi ham stoykada va menimcha bu jangni ko'rish uchun juda ham ko'p muxlislar pul to'lashga tayyor bo'lishadi. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. Twitterda Conor McGregor va Nate Diaz gap talashib qolishdi. Nate Diaz UFC 251 haqida taassurotlarini Twitterda yozib qoldirdi. Roz va Maxga hurmatim bo'lsin. Maxni natijasini o'g'irlashgan bo'lsa ham, ammo ular ikkalasi 100% zo'r jangchilar deb yozib qoldirdi Nate Diaz bu jangchilarga o'zini hurmatini bildirib. Bu sapcheniga bo'lsa Conor McGregor ovozingni o'chir latta deb javob berdi. Albatta do'stlar, 2-3 oy oldin ham Conor McGregor shunaqa fikr bildirganda Nate Diaz xuddi shunaqa javob bergandi, bu Conor McGregor tomonidan javob bo'ladi. Albatta do'stlar, Conor McGregor bu gapi o'yindaligidan dalolat beradimi va bundan tashqari o'zini formasini Instagramlarda ko'rsatyapti va nima deb qo'yasizlar, Conor McGregor bu yil qaytib jang qiladimi? Chunki menimcha Habib Nurmagomedov afsuslarki jang qilolmaydi va Justin Gaethje ga qarshi Conor McGregor ham chiqishi mumkin. Bu haqda ham o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar.